Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Bugun 27-chi nima edi? Iyunmida ne? 2023 mana biz Xose tabi boshchilikda Xorasuvga cho'milishga keldik. Mana orqada kimlar bor? Hamma suv pishakchalab o'tiribdi. Suv pishakchalab. Hamma suv pishakchalab sachoqda o'p. O'tiribdi. Mana Xorasuv. Zulhumor opam qayiqqa uchaman deb bir sira ketuvdi. Qayiqqa uchdim uchmadim. Yo'q, u qayiqqa 4 kishi uchadi. 4 kishi uchsa 15 dan tushadi-da. Ha, shunday. 4 kishi uchadi-da. Mana aziz obunachilar. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana marhamat, marhamat. Peshqoshga marhamat. Tega keladi-ku, kutib oladi operator videochi. Marhamat, Xosiyat opa. Bu odamlar qo'ymaysan. Marhamat. Otingiz nima yaxshi qiz? Sumarjon. Ya, o'ylaydi asal-asal. Voy, asal-asal. Sizning otingiz nima, Asal? Meni otim o'zimga yarasha, Feruza. Voy, o'ylaydi, a? Qizim, pastga qarab chopmayin. Mana stolchaga o'tiring. Mana aziz obunachilarim. Bugun 27-chi. Qana, chinganchugin yo'q-ku? Chinganch qanaqa savdo qilyapti, ko'rmadingmi? Mana aziz obunachilarim, bugun 27-chi iyunni nesi 2023 cho'milishga kelib, Qorasuvga mana inshaalloh ketyapmiz yana. Zulhumar opamni ham uxlatkani qo'ymay abetga chiqarib olganmiz. Rahim akamdan so'ramay. Zulhumar opa, Rahim akamdan so'radingizmi yo'qmi? U kunda Norbiyang ham nima deydi? Telefon olib kelmabmiz-da, men chiroylimi, ilonmi deb qo'yadi. Mana azizlarim, anakonda. Kim aytdi sizga? Shuncha gap ko'rmabmiz-e. Mana ochilmaydi. Ha, yaltillatib. Ha. Qaladingiz qizim. Kelmaysizlarmi? Marjon! İdi suda! Marjon! İdi suda! Mana Xosiyat opa. Haniga halgunchak. Ay xudo cho'nginami. Erinmagan bandalar. Oh. Вот смотрите, мои дорогие подписчики. Нас Узбекистан горы. Qashqadaryo bo'lsa kerak menimcha. Chota bilmadim. Qarshimi Qashqadaryomi shunaqa deyiladi. Meni Asalcham. Mana teshiktosh. Mana bu teshiktosh. Marhamat, marhamat, to'yga marhamat. Dedi-ku. Tavba qilmay. Hazilda zubnachilarim, hazil. Voy ey, voy dod. Charchading masalcha. Feruz teske. Nima u qarindosh bilan o'tiribdi? Qarindosh kim uni? Ana ila. Ajoyib kadr. Feruz kim bilan gaplashib o'tiribsan? Qora ilon bilanmi? Nima dedi? Aynan turistlar kelyapti. Marhamat. Marhamat, peshqoshga marhamat. Rasmga tushish 5000 so'm. Ha, xalturani ham qarang-da. Marjon, ilon bilan rasmga tushiraymi seni? Ke, sen chiroylimikan, ilon chiroylimikan? Norbiyang ham jetib aytadi o'kin. Endi stilistiga qo'ysam ko'radi-da yangam shu gapingizni. To'y bo'lsami? Nima bo'lishdi? To'y aman, Asal. Uyda qovoq qo'ysam ham. Ferisincha chiroyli ketyapsan. Ha. Mana shunaqa. Moshincha mayda-chi, qutichada yo'q bo'libdi, gugut qutida. Marjonichka. Marjishka. Idiom suda. A, idiom.
Aşta kızlarım, ana şuna kamaza kap, kara soğuk çömele. Yani ki tabi sırmağın bandala abi ki oklaştı önüne. Akızım, mazak çömelin ha? Oyun olaydı canım balam.